Sementalni zo'rga qo'yasiz aka. Xo'p, Simental qo'yib yuborsa zo'r bo'ladi Hamidullo, aka. Buni pulini nima deymiz, pulini? Pul aka, bo'ladiganini aytaveraymi? Ha, chiroyli Haligi- qilib aka, buni qarang. Joning sog' bo'lgur aka. Tozasidan aka, 100 to'q oladi, kuydirib qo'yilgan holatidan bor. Qani, tortingchi. Buni qarang aka. Endi bu nima deyapti? Shalpon. Aka, bu ham. O'zi intilyapti. Qarang, orqasidan bitta ko'ring aka. Qani? Va jonivor. Ha, joning sog' bo'lgur. Qochishga tayyor, ko'ryapsizmi aka? Uchyapti, kitga o'xshab. Xo'p, Hamidullo. Pulni nechi pul qilamiz buni? O'zini nechi pul qilamiz? 24 million aka. Va, nima deyapti aka? 24 million. 24 Ikkosini million. 49 million qilib beraveraman. Nari sherigi 50 52 yo'q. 50 52 yo'q. Aka, Ha. nima qiladi? Mana shu ikkosini bosib yubormaysizmi, aka? Bo'zay aka, endi Bu qarang. 1 yashar bo'ldi mana shu mol Voy, aka. Jonivor aka, mana shu yoqdi menga. Boru, bosing aka gazini. Buni qarang, o'ynaqlab turishini. Chi bo'yi? Buni bo'yi aka 1.32, buni ham. Mana shu bilan bir xil. Bo'yi 30 bir xil, plus. a? 30 plus, 35 ga boradi bunisi. Jonivor, buni qarang. Aka, nima deyapti bu? 1.35 ga boradi. Ha, 30 plus aka. Qanday? 30 ga beraveramiz. Uni ham, buni ham 30 ga beraveramiz. Aha. Kam chiqmaydi. Yarim santimetr ham kam chiqmaydi aka. Bo'ldi, o'lchab qo'yib, Ha, aytyapti 30 aka. plus aka, 30 ga berilaveradi. Xo'p, narxchi, narxi buni? Ikki kam emas, bir xil qilib beraveramiz. Mashalloh, aka, bu turishini qarang aka, bo'ldi. Коробка bor-u, коробка. Mollarni bittasini bo'yi katta bo'lsa, bittasi yapalaqroq aka. Ha, narigi Bittasi 5 nurcha. santimetr katta bo'yiga. Ha. Lekin bu yapalaqligiga bu коробка si butun. Bu qarang aka. Illigi baquvvat Ancha mol muncha bo'ladi. Sementalni qochirmasa. Bismillah. Assalomu alaykum, Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va bizni kuzatuvchilar hamda xunajin ishqibozlari. Har doimgidek xunajinni gullariga keldim akalar. Bu xunajinlarimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Anjuman ko'chasida, Hamidulloh xonadonida akalar. Hop, 7-8 bosh xunajinlari bor ekan. Hop, российский порода sidan, golshtinidan, shvedidan akalar, qanaqa holatda so'rasangiz akalar, assortimentidan olib kelib qo'yibdi akalar. Siz obunachilaringizga zo'r qilib bugun xunajinlik qilaman deb niyat qilibdilar akalar. Biz xudo xohlasa buni chiroyli qilib sizlar uchun обзор larni qilib olib chiqib, narxlarni bilib aka, sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlardan поддержка akalar, laykni bosib aka, kanalga obuna bo'lib, o'zingizni qayerdan ko'rayotgan bo'lsangiz bitta kommentariy yozib qo'ysangiz, biz aka ko'rib, o'qib sizga ответ qaytarishga harakat qilamiz. Buni narxlarini Assalomu Hamidullodan alaykum. so'raymiz. Hamidullo, assalomu alaykum. Alaykum assalom, Uzumsiz, assalomu alaykum. charchamasizmi? Yaxshimisizlar? Rahmat. Xo'p, Obunachilarga ham assalomu alaykum. Tinchmisizlar, rahmat, Hamidullo. charchamayapsizlarmi? Rahmat. Xo'p, bularni endi hozir ma'lumotlarni beradigan bo'lsak, bu yerda necha bosh hozir? 8 bosh aka, qochma 8 mollar aka. Bitta ikkitasida gumon bor. Ha, orada Bittasida aniqrog'i. Ha, u ikkita ekan. Ha, ikkitasida gumon Ikkitasida. bor, ha. Ha. Hozir bu yerda manimcha Qolgani qochishga tayyor. Bular qochishga tayyor, kattalar ham. Kattalari bu Golshtin Taylarni- Ha, Golshtin friz aka. Bitta ostilarini ko'rsatib bering aka. Joning sog' bo'lgur. Bitta bitta keyin Qani? bitta bitta aytalaveramiz aka. Mashalloh. Hammasini osti zo'r aka. Qani? Rost- Bunisi ham Bunisini ham chempion ostilarini ekan, ko'rsating a? aka. Buni ham Bu zo'r российский aka. порода sidanmi? Bu ham российский aka, toza. Toza qonli российский aka. Bu Golshtin emas. Golshtin emas. Yo'q, toza. Российский ni o'zi. Qani bunisi? Ha. Bu ham. Buni qarang. Коробка larni ko'rsating mana shuni. Qo'rqosini qarang, tapalab olib ketdi. Yapalaq mol aka. Qaysi biri? Mana uningizdanmi? Mana mashinasida gumon bor. Mashinasida gumon bor. Orqalaridan nimalar? Ostini qarang, ostini. Vau, Mana boshqacha aka. Zo'r. Buchi shvedmi bu? Shved aka. Gibrid Qani? Shved. Qarang, gibrid shved. Ha. O, bu toza Toza shved. shved. A? Toza shved. Ostini qarang. Haqiqiy sut yo'nalishli mollarda aka, Vau, mollar o'zi aka. Ashi boshqacha ekan shuni. Shanori. Mana unisi bor keyin. Qani? Bunisi ham zo'r aka. Shved порода. Mana ham aka novvoslar ichida yurgan ekan. Ola qora. Qochib qolgan bo'lishi mumkin. 100% bas. Lekin narxi arzon aka. Narxi arzon qilib Narxi beramizmi? arzon aka. Xo'p, akalar, endi sizlar bag'iga akalar. Bizni o'tkazmasdan tomosha qilib turing aka. 18 milliondan boshlanaveradi aka. Ha. Yengil. 18 milliondan ketaveradi. 18 milliondan ketaveradi. 30 tepasigacha chiqadi. Buni qarang, buni qarang aka. Bittasi chiqadi. Buni qarang, kattaroq bo'lib kelyapti aka. Xo'p, endi buni Hamidullo tashqariga olib chiqib narxlarni bilaylik. Bo'ldi aka. Hamidullodan akalar, laykni bosib aka, поддержка qilib turing. Mana shu laykni urib turaveringda aka. Sizdan поддержка, hozir narxlarni bilamiz. Buni qarang. Vau, mashalloh aka. Buni qarang. Toza Golshtin bu. A? Toza Golshtin aka. Buni qarang. Joning sog' bo'lgur. Qani, kallalarni ko'rsatingchi. Tak tak. Buni qarang. Buni qarang aka. 100 to'qol aka. Bu tomonga oling. Buni qarang. Yurdilariga ham e'tibor berib qo'ying aka. Xo'p, bo'ylari necha, o'lchadingizmi? Bo'y aka 32, 1.32, 30 plus. 1.32. Ha. O'lchangan, ha? O'lchangan. 1.32. 30 plyusga beraveramiz aka. Plyusga berilaveradi. Xo'p. Qochishga tayyor ekan, olib Qochishga borasiz tayyor. aka. Sementalni zo'rga qo'yasiz aka. Xo'p. Semental qo'yib yuborsa zo'r bo'ladi Hamidullo, aka. Buni pulini nima deymiz, pulini? Pul aka, bo'ladiganini aytaveraymi? Ha, chiroyli qilaylik, tortishmaymiz. Qochirib, tortishmaydigan qilib, ha? Qotishmaydigan. Bo'ldi aka, 32,5 million bo'lsa ketdi aka, vodichi. 32 million 500 ming kami 32 bor. million 500 ming so'm aka. Voy aka, buni qarang, urib yubormaysizmi aka, buni qarang. Nah. Joning sog' bo'lgur aka. Tozasidan aka, 100 to'q oladi, kuydirib qo'yilgan Tortma holatidan yoqqa. emas. Qani tortingchi. Buni qarang aka. Endi bu nima deyapti? Shalpon qulog'idan ekanda, shalpon qulog'idan. Tort. Torting, torting. Buni qarang. Bo'ldi. To'g'ri. Endi bag'i akalar o'zlarini Olib mahoratlariga ketsa ham bog'liq. bo'laveradi keyin. Ha, bo'ldi, olib kiraversin. Olib Og'ilga. ketdi. Og'ilga olib kiring. Olib kirib baylo. Xo'p, endi chiroyli qilib o'tib berasiz, Hamidullo. Bo'ldi Telefon aka. qilishadi. Xudo xohlasa inshaalloh. Xo'p, Juplab juplab ham olishaveradi. Отдельно отдельно aytaveramiz. Mana shu sal juproq ekan shekilli. Ha, mashina ashunga juplab olsa ham bo'laveradi, mana nima? unga juplasa ham bo'laveradi. Российский mi bu? Российский aka. Buni qarang aka. Voy, jonivor, buni qarang. Joning sog' bo'lgur. Xo'p, buni bo'yi nechi bo'yi? Buni bo'yi aka 1.32 buni ham. Mana shu bilan bir xil. Bo'yi 30 bir xil, a? Plus. 30 plus 35 ga boradi bunisi. Jonivor, buni qarang. Aka, nima deyapti bu? 1.35 ga boradi. Ha, 30 plus aka. Qanday 30 ga beraveramiz. Uni ham, buni ham 30 ga beraveramiz. Kam chiqmaydi, yarim santimetr ham kam chiqmaydi aka. Bo'ldi, o'lchab qo'yib, Ha, aytyapti 30 aka. plus aka, 30 ga berilaveradi. Xo'p, narxichi, narxi buni? Narxi aka 28 million qilib beramiz aka, 28 bo'ladigani. 28 million, 30 demadim aka, Bo'ldi, 28 молодец, million. Zo'r narx. 28 million so'm akalar, ha, xayrga 30 31 desam ham ko'taradi. Xayrga Yo'q, kelishiladi. keragi yo'q. Ha, to'ppa Bo'ladigan hali qochirmay aka. Ha, qimmat aytmasdan Qo'lga akalar, tegishi. ha, chiroyli qilib kelishtirib beraman deyaptilar. Faqat endi siz ham aka so'raysiz. Insof sari baraka. Siz ham insof To'ppa sari to'g'ri. so'rang, insof sari sotadi bu. Bo'laveradimi? To'ppa to'g'ri aka. Ikkovsini juplab olsak aka zo'r bo'ladi. Olib kelaver, Muhammad. Rosa напарный ekan jonivorlar. Xohlang mana unga juplab olsangiz ham bo'ladi aka, buni qarang. Bunisi ham Bu ham boshqacha. Bu qarang aka, yondan ko'ring bitta aka. Коробка lariga yetib Turishini oldi. qarang. Коробка lariga Mana shu yetib boshqacha mol, iligi katta. oldi. Mashalloh aka. Yapala mol. Bo'ldi, olib chiqing. Ikki molga juplab beraveraman narxini aka. Juplab yuboraveramiz. Juplab yuboraveramiz. 30 yo'q aka. 28 million bu ham. Bu ham 28. 28 million. Ikkovsi 56 jupiga. Tepasida aka bemalol. Ikkovsini 56 qo'ymoqchi edim. O'shuning uchun tali tanlab olishga ham bir xil narx aka. Ha. Bittasiniki 1-2 million ortiq, bittasiniki kam emas. Bir xil qilib beraveramiz. Mashalloh aka, bu turishini qarang aka, bo'ldi. Коробка bor-ku, коробка. Mollarni bittasini bo'yi katta bo'lsa, bittasi yapalaqroq aka. Ha, narigi Bittasi 5 nurcha santimetr katta bo'yiga. Ha. Lekin bu yapalaqligiga bu коробка si butun. Bu qarang aka. Illigi baquvvat. Ancha muncha sementalni qochirmasa haygar mana shu mol aka. Xuddi hali nimasam bo'ladi. Hali mollar bor, maylar chiqib ketadigan. Nomi nima? Xuddi o'shanaqa bo'lib ketdi. Бышовский nima edi? Yo'q. Бельгийский, mana shunaqangi bo'lib Бельгийский. Ha, Бельгийский ga o'xshayotgan o'shani bo'lib haqiqatda. ketibdi-da bu jonivor. Бельгийский, to'g'ri. Xo'p, narxi 28 million ha buni. 28 million bu ham bir xil chiqib ketaveradi ana shu ikkovsi. Aka, bosib yuboraverasiz aka buni. Xo'p, buni kuragi bormi, yo'qmi? Kurak endi chiqaryapti ekan aka. Kuragini endi buzyapti. Ko'rsatib beraveramiz. Ha, bo'ldi, ko'rsataylik. Bo'ldi. Haydab oling polvon. Hali o'ylashmasin buni Ha. kuragi bor, undan bunaqa deyishmasin. Ko'rsatamiz aka. Любой ini ko'rsatamiz. Mana aka. Bo'ldi, ikki kurak. Endi biz rost ikki yashar bo'libdi akalar. Ikki yashar. Xotirjam olaverasiz aka. Ma, gumon mashinada deyapsizmi? Gumon mashinasida aka. Qarang. Tak, Aka, tak, mana shu bo'g'oz bo'lishi mumkin aka. Tak, tak, Qarang, tak. ostilar. Ostilarni bitta ko'rsatib bering. Jonivor. Mashina boshqacha aka. Bo'ldi, olib chiqincha qani bitta ko'raylikchi. Damisk yuzimga o'xshaydi suskalari. Suskalari вообще zo'r ekan haqiqatdan. Yevichini gapirmasa ham bo'laveradi aka. Ha, yevishlari Shuni zo'r. oshalab yerkan. Iligi baquvvat ekan. Aka, e'tibor beringlar. Iligi baquvvat. Ha, oyoqlariga e'tibor bering aka. Tirsaklariga ham shuni baquvvat ekan mana shu. O'zini korpusiga turibdi hozir bu mol. Ha, Unaqa go'shti ham ortiqcha emas. Qarang aka. ha, to'ppa to'g'ri. O'rtoq. O'zini korpusiga turibdi mol. Qarang. Kallalarini qarang endi. Bu qarang arqa turishini aka. Janavorni. E, puli nechi pul mashinangiz, a? Aka, buni puli yengil aka. Nechi pul? Gumoni bor aka birinchidan Bo'ldi. buni. Endi gumonni hisoblamang. Ha. Tavakkal olgan. Tavakkal olganga iloyim chiqib qolsin Ha, iloyim aka. chiqib qolsin. Ayting. Uzuk qilingan yo'q. Ayting. Buni aka 23,5 million qilib beraveramiz aka. 23,5 kami bor. Ha, kami bor. Vodiy bo'ylab ketdi dastlabki. Ketdi aka, 23 Aka. million ham qilib beraveramiz, gap yo'q aka. Yarmini olib tashlayveramiz bundan ham. 23 aka, ketdi. Bu 23 qarang. million. Narxi nima deyapti, aka? Iloyim qochib qolgan bo'lsin, agar qochib qolgan bo'lsa. 25 desa ham arziydigan mol aka. Pulingiz, aka, o'zingiz bilan ketadi qaytib, aka. Tirsaklarni oyog'ini baquvvatligiga yetib olib berib qo'ying, aka. Ma. Joning sog' bo'lsin. Молодец. Zo'r narx. Aka, bosib yuboraverasiz. Navbatimiz Shvedlarga, aka, gibrid. Vau. Buni ham ostlari zo'r, aka. Mana. Qarang. Mana. Tiniq, aka. Yuvosh. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Olib chiqing. Tush. Qani? Bu qarang, aka. Ma. Toza Yetadi shved, o'sha aka. yoqqa. Yetadi, aylantirib Gibrid. ko'rsatib. Shved bilan nima gibrid bu? Simentalmi? Simental gibrid ekan, aka. Kalalari oqligiga aytamanda. Ha. Bu qarang, To'xta. simental gibrid ekan, aka. Xo'p, bo'yi nechi, bo'yi buni? Bo'y, aka, 20 плюс. 120 плюс. 20 плюс, 20 ga beraveramiz. Xo'p, bu qochmagan. 1 santimetr kam chiqsa, mol maniki. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar konkret o'lchab qo'yib gapiryapti Hamid. Ha, konkret o'lchanganda hammasi, aka. Kattalik, buni ko'rgan odam 25 deydi, bo'yi 125 30 yon. 25 30 deydi. Xo'p. Lekin 20 bori 21, 20 ga beraveraman. Bo'ldi. Puli? Puli. Xo'p, aka, puli 25,5 million xayri bor, aka. 25. Bo'ldi, 25, Bo'laveradi, aka. 25. 25 Bo'ldi, million yarmini xayri olib bor. tashlaylik, 25. Bo'ldi, 25 deyapmiz, qarang, buni напарник i turibdi u yerda. Asha ikkovsini juplab oladi, siz chiroyli qilib o'tib berasiz narxini. Yechitashini man ushlab tur. Olib Muhammadjon, chiqing. Baki. U qarang, toza shved ekan. Urib yubormaysizmi ikkovsini? Ber Muhammadjonga. U qarang. Bu ham, aka, vashin boshqacha. Juplab olishsa ham mayli, aka. Ostilarini qarang, sut yo'nalishiga, aka. Mana shu mol o'libdi endi 30 litr, 35 litr sut bermasa Beradi, qarang. beradi, beradi. Bo'g'oz bas, aka, mana shu mol. Hali beri qochgan Qochishga yo'q. tayyor, qochma mol, aka. 5 oylik bo'g'ozga o'xshaydi. Tort. Qarang. Muhammadjon, u yoqqa. Ikkovsini juplab ko'rsataylik. Hozir bitta molni Ber. o'zini ko'rsataylik-da, Hamidullo. Buni o'zini ko'rsating. Bu qarang, kalla holatlarini, aka. Nima deyapti bu? Kallasini qarang. Печать, u печать. Va jonivor. Qochishga Jonivor. tayyor, ana shuni ushlab turing. Qochishga Bu qarang, bu tayyor, qarang, aka. Videoni o'tkazmasdan siz ko'rib turing, aka. Lakni bosib turing. Bu qarang, kallasini. Ikkovsi sherik ekan, aka. Yapaloq mol, aka, bu ham. O'zi intilyapti. Qarang, orqasidan bitta ko'ring, aka. Qani? Va jonivor. Ha, joningiz olib qo'ygan. Qochishga tayyor, ko'ryapsizmi, aka? Uchyapti, kitga o'xshab. Xo'p, Hamidullo. Buni nechi pul qilamiz buni? O'zini nechi pul qilamiz? 24 million, aka. Va, nima deyapti, aka? 24 million. 24 Ikkovsini million. 49 million qilib beraveraman. Nar sherigi 50 52 yo'q. 50 52 yo'q. Aka, Ha. nima qilamiz? Mana shu ikkovsini bosib yubormaysizmi, aka? Bo'zay, aka, endi Bu 1 yashar bo'ldi mana shu mol, Voy, aka. jonivor, aka, mana shu yoqdi menga. Boru, bosing, aka, gazini. Buni qarang, o'ynaqlab turishini. Aka, sog'lomligidan ikkovsini bosib yubormaysizmi? 24 millionga 25 million so'm, aka. Buni qarang, aka. Ikkovsini bosib yuboring, aka. Joning sog'. Aka, toza shved bunisi, aka, bunisi sementalga shved gibrid, Bunisi aka. sementalga gibrid shved. Ikkovsini bosib yuboring, aka. Namanganlik akalarimiz bor, aka. Buni qarang. Omma ikkovsi qanaqasam bo'ladi. Shuni bitta og'zingizga kirib olib, boqasiz, aka. Sut, aka, qaymog'i bilan beradi, aka. Yarmi qaymoq, Xudo yarmi xohlasa. sut beradigan Pulingiz, mollar mana shular, aka, aka. Pochka bo'ladi. Ikkovsini tashlab qo'yib, boqasiz, aka, plyus pochka bo'ladi. Aka, niyat qilgan bo'lsangiz, aka, har doimgidek gapimiz lak lak, aka, sizlardan поддержка. Bo'ldi, Hamidullo, olib kiring. Mana shu ikkovsini Namanganga beramiz, aka, Namanganga. Voy, jonivor, ashinisini qarang. Shved, baribir shved. Mana shu. Buni qarang. Shved baribir shvedda, aka. Buni qarang. Nayoqqa, nayoqqa, nayoqqa. Молодец, uka. Xo'p. Bu Aka, buni ham ko'rsating, bu ham o'zgacha. Bunisi ham boshqacha, o'zimizni mollardan ko'chat zo'ridan shekilli, ya. Ha. Endi haligi Bu ham gibridlashgan, aka. Gibridlashib qolgan. Tuyoqlarini qarang. Jonivor. Stakan tuyoq. Ekan, ha. To'nini qarang, to'ni ham keyin ajoyib, aka. Yaltiroq, ha? Ha. Jonivor, buni qarang. Puli yengil, Bular aka. sutga hali qaymog'i zo'r bo'ladi bu sigirlarda, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri, aka. Xo'p, bo'yi nechi, bo'yi? Bo'yi 1.17, aka. 1.17. Puli? 15 ga beraveraman buni ham bo'yini. Bo'ldi, puli. Puli, aka, 19 million bo'lsa ketdi, aka. 19. 19 million bo'lsa ketdi, Aka, nima aka. deyapti? Yoqdimi 19 million so'm, aka? O'tgan safargilardan bitta mash qolgan, aka. Ha, qolganlar sotib Ochiq o'yin ishlayveraman, aka, man. Bo'ldi. Hamidullo akalar bekitib. Bir arzonroq qolgani uchun yengilroq qo'yyapti. O'tgan safar baland qo'yilgan. Ha. Endi 19 million so'mga beradi. 19 million so'mga bo'lsa ketdi. Bo'ldi. Sheriklari ketgan, endi bu o'zi Доставка si ichida, vodiy ichiga. Bo'ldi. 100 gacha boradi, aka. Bo'ldi. Oxirgisi, so'nggisi. Ha, Aka, российский si oxirida. Mashina ham deyapsizmi? Nima dedingiz? Mana shu ham novvos ichida yurgan, gumoni bor, aka. Yurgan. Jonivor. Aka, buni qarang. Chechalar. Sog' bo'l, aka. Nima deyapti bu? Ostilari. Российский порода sidan. Aka. Tor, tor. Buni bo'yi nechi, bo'yi? Buni ham bo'yi 1.15. 1.15 Plus 15 ga beraveraman. Baqa tort to'g'ri. Qani? Mollarni oldiga borgisi kelyapti. Tort tashaqa to'g'riga. Joning javob bo'lgin aka. Bu qarang. Puli yengilrog'idan aka, kattasiga. Puli yengil aka. Kichikrog'ini aka olib 3-4 oy boqasiz, o'shanga yetib oladi. Ostilarini ham ko'rsatdingizmi Ha, aka? ko'rsatdim, Hamidullo. Ostilari ham zo'r. To'rovi to'rt joyda, ortiqchasi yo'q. Pulichi, puli. Puli aka arzon aka. Nesh pul arzoni? Chiroyli qilib. Xo'p. 18 million berishsan aka, gap yo'q. 18 million. Zo'r narx aytdingiz bilan. Kami bor a? Xayriga o'tib beraman aka. Keling. Bodiy bo'ylab uygacha. Gap yo'q Bo'ldi. aka. Aka, Bo'ldi. bosing gazni. Nima bo'ldi? 18 Bitta bo'zay million. narxiga aka. Buni kichkinalari ham 15 million bo'lyapti. Yangi tug'ilgani ham 12 million, 13 million bo'lyapti aka. Buni Hamma yoqqa taqqoslab ko'rishaversin aka, hammasini narxi yo'lida aka. Hamma yoqqa solishtirib ko'raverasizlar akalar. Narxi arzon aka. To'liq ma'lumotni endi Hamidullodan olasizlar. Hammaga rahmat akalar. Qozon chaqirdi. Rahmat bo'yinglar. Пока, пока.